tushundingmi? O'zbekiston dagi reperlarni hammasini so'kamiz, massani ham so'kamiz harom. Hammasini so'kamiz. Assalomu alaykum, o'zbek yangiliklarining muxlislari. Mana bolalar TikToker Sardordan bu safar tochni dis chiqar ekanmish. Yana massani haromi deganiga o'ylaymi buni? Sardor, sen juda ko'p katta gapiryapsan, lekin rezultati yo'q. Laychalar. PDDga video olmoqchiman, ko'rasizmi? Nu, nima deydi? Tema eskirib ketmasdan oldin olsangiz ko'ramiz. Senga dis yozdirding Minorga qarata. Endi bir oydan keyin Minor esidan PDD haqida video olaman bo'ldim. Mushani ertaga chiqarmoqchiman. Qachon stream qilasiz? Tez uje tema eskirgan bo'ladi-da. Sa Uzrepdagi hamma reperlarga dis yozar ekanmish. Videoni tomosha qilamiz. Bolalar, Uzrep muxlislari bo'lsa like bosib, kommentariyaga o'z fikrimizni bildirib qo'yamiz. Kimdir 100 ming pul ishlamoqchi bo'lsa, bo'lib. Kuba shu eski rasmlarimni qayerdan topasiz? Ku bir-biriga. O'zim ham topolmasam kerak hozir. Qani ketdik, videoni tomosha qilamiz. Ha. Tushundingmi? O'zbekistondagi reperlarni hammasini so'kamiz, massani ham so'kamiz harom. Hammasini so'kamiz. Ko'p bir-biriga aytishdi, aytdi. U qo'lidan kelsa bizda ham keyin qaytib aytib chiqsin. Mana chunki Minor men tug'ila-tug'ila eshitaman, Minor. Chiqsin. Mana chunki Minor men tug'ila-tug'ila eshitaman, Minor 90% so'kinib aytgan. YouTube'dagi 5-6 dars trekin olmasa, audio va promolik. Qarachu, zo'r qilib sen yozib qo'ygin, hozir yozaman. Faqat chaqiraman aka, student shuni yozib berib ketsangiz tayyorni keyin tashlayman. Bo'ldi, tamam, boramiz, o'zimizda ovozimizda keyin trend qilamiz uni, bilyapti. Odamlar maza qiladi, xalq kep qiladi o'tqsa. Bo'ldimi shumi? Shunga shuncha vahimami? Ha, bo'pti, bemalol. Hech kim chiqarma, voy chiqarmasin deyotgani yo'q, chiqarursin. Shu PDD nima? PDD qarang,